Sog'liqni saqlash vazirligi 34 odamga koronavirus tarqatgan shifokorning himoyasiga chiqdi. Vazirlik qonun nima uchun hammaga barobar emas demoqda. Bu savolni Bosh prokuraturaga sobiq deputatlar ham bermoqda. Bosh prokuraturadagi BBC manbasi esa qonunsizlik oldida o'zlari ham faqat yaxshi niyat qilishga majburligini aytdi. Sog'liqni saqlash vazirligi Samarqanddagi shifokorini himoya qilib Bosh prokuraturaga murojaat yo'lladi. Ma'lum bo'lishicha, Oqdaryo tuman tibbiyot birlashmasi bo'lim mudiriga 34 kishiga koronavirus infeksiyasini yuqtirishga sababchi bo'lganligi uchun ustidan jinoiy ish ochilgan. Shifokor Jinoyat kodeksining 257-moddasi mehnatni muhofaza qilish qoidalarini buzishning 1-bandi bilan ayblanmoqda. Vazirlik o'z xodimi Jinoyat kodeksida ko'rsatilgan jinoyatni qasddan sodir etmagani va ushbu moddadagi jinoyatni boshqalar ham sodir etib jazosiz qolayotgani uchun uni bekor qilishni so'ragan. Vazirlik bu modda bilan faqatgina tibbiyot xodimlari javobgar qilinishi mumkinligi qonunda ko'rsatilmaganini ta'kidlagan. Tana harorati oshganligini bila turib shifokorga murojaat etmasdan o'zgaga infeksiya yuqtirganlik uchun javobgarlikka tortish mumkin bo'lsa, nega unda yuzlab holatlarda qonunning bunday kuchidan foydalanilmadi deya savol beradi Sog'liqni saqlash vazirligi yuridik bo'lim boshlig'i Ruslan Muhammadiyev. Muhammadiyev samarqandlik juda katta tadbirkorning farzandi ko'pchilikka xuddi shunday sharoitda koronavirus yuqtirganligi va nima uchun ushbu holatda qonunning shu me'yoridan foydalanilmaganini savol ostiga olgan. Bosh prokuratura holatni o'rganib chiqqanidan so'ng Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tibbiyot xodimiga ochilgan jinoyat ishini bekor qildi. Bosh prokuror maslahatchisi va matbuot kotibi Hayot Shamsuddinovning Sardoba fojiasiga bag'ishlab o'tkazilgan matbuot anjumanida chiqishi O'zbekistonda qonunning hamma uchun barobar ishlaydimi degan savolni yana bir bor ko'tarilishiga sabab bo'ldi. Eslatib o'tamiz, Sardoba suv omborining o'pirilishi bo'yicha jinoyat ishini Davlat xavfsizlik xizmati Ichki ishlar vazirligi bilan hamkorlikda olib bormoqda. Biroq matbuot anjumanida u haqda ma'lumotlarni DXX matbuot kotibi emas, Bosh prokuratura matbuot kotibi bergan. Xalqaro press-klubda Shamsuddinov konstitutsiyada har bir fuqaroning aybsizlik prezumpsiyasi belgilanganini eslatgan. Bosh prokuratura matbuot kotibi ijtimoiy tarmoqdagilar Sardoba suv ombori bo'yicha tergov tugab, sud hukmi o'qilmasdan barvaqt xulosa chiqarayotganini ta'kidlagan. BBC matbuot kotibiga murojaat qilib, aybsizlik prezumpsiyasi kimlarga nisbatan buzilganiga oydinlik kiritishni so'radi. Hayot Shamsuddinov jinoyat ishi bo'yicha hozircha qo'shimcha yo'qligini aytdi. Namangan viloyat kengashi sobiq deputati Olimjon To'xtanazarov O'zbekistonda aybsizlik prezumpsiyasi borligidan hayratini yashirmadi. Jumladan u Facebook'da shunday yozdi: aybsizlik prezumpsiyasi bor ekana, lekin bu yaqinda chiqqan qonun bo'lsa kerak. Bo'lmasa 2018-yilda hali sudning hukmi chiqmay meni 250ta ommaviy axborot vositalarida tanishtirishgan edi. Yoki bu qonun menga tegishli emasmidi deb savol bergan u. To'xtanazarov sud qilinmasdan oldin aybiga iqror bo'lgani haqidagi huquq tartibot idoralari tomonidan olingan video lavhalar internetga sizdirilgan edi. O'zbekistonda sud qarori chiqmasdanoq ayblanuvchiga jinoyatchi deb qaralishi keng yoyilgani kuzatiladi. 2018-yilning iyul oyida O'zbekiston 24 kanalida Samarqand viloyat hokimi lavozimidan olingan Turobjon Jo'rayev haqida uning sudi hali bo'lmasdan tanqidiy reportaj namoyish qilingandi. O'zA 2017-yil 24-noyabr oyida chop qilgan maqolada 29 yoshar Umida Uzoqovani mahkama qarorisiz ekstremistga chiqardi. Keyinchalik Uzoqovaning BBC'ga aytishicha, bu vaqtda u Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi binosida qiynoq va tahqirlarga tutilayotgan bo'lgan. Hali sud bo'lmagan shaxslarni ayblash yuqori minbarlardan ham yangraydi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 2019-yilning 21-iyun kuni hali mahkamasi bo'lmagan sobiq bosh prokuror va DXXning sobiq raisi Ixtiyor Abdullayev uzoq muddatga panjara ortiga tashlanishi ehtimoliga ishora qilgandi. Abdullayev ham boshqasi ham katta surok oladi hali deb aytgan Shavkat Mirziyoyev. Prezident bundan 2 yil oldin sobiq bosh prokuror Rashidjon Qodirov ishi bo'yicha ham shunga o'xshash bayonot bergan.
u Qodirovni 2 oyda televizorga chiqib gapirtirishini aytgandi. BBC bosh prokuraturadagi manbasidan nima uchun bosh prokuror aybsizlik prezumpsiyasi kabi qonunlarning ishlashini nazorat qilmayotgani, u ham o'tmishdoshlari Rashidjon Qodirov, Ixtiyor Abdullayev va Otabek Murodovlarning ahvoliga tushib qolishi kafolatlanmaganini biladi-ku deb savol so'radi. Manbamiz bosh prokurorning o'tmishdoshlari ahvoliga tushib qolmaslik uchun yaxshi niyat qilishdan boshqa chorasi yo'qligini aytdi.